أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 17. para Sura Enbiya Mekkede nazil bo'lgan 112 oyat. Nəhayət şəfqətlik və mehriban Allah'ın ismi bilan başlayman. Kişilərə ularning əməllərindən hesab elindigan vaqt, yəni qiyamət yaqinlaşdı. Halbuki ular g'aflatdadir. Qiyomat to'g'riliq o'ylanishdan yuz o'rmakdadir. Ularga Parvardigori tarafidan Qur'onda yangi vas nasihat nazil bo'lsa, ular uningga masxara qilgan holda quloq solishadi. Ular dillari Allohning kalomidan g'aflatdir. Kafirlar o'zaro bu, ya'ni Muhammad alayhissalom faqat sizlarga o'xshash oddiy bir inson. Sizlar sehrni ko'rib turib, uni qabul qilamsizlar, deb yoshirin so'zlashadi. Payg'ambar aytdi: Parvardigorim, osmon zaminda aytilgan so'zlarni bilib turadi. Allah so'zlaringlarni anglab turg'uchidir. Ahvolinglarni bilib turg'uchidir. Kafirlar Qur'on sehrdir deb qolmasdan, balki u Muhammadning qalaymaqan tushlaridir. Balki uni o'zi o'ydirib chiqargandir. Balki u shoirdir. İlgirki payg'ambarlarga o'xshash bizga biror mo'jiz keltirsin deyishdi. Ulardan ilgari biz halok qilgan shaharlardan, ya'ni aholisidan hech qaysisi iymon etmagan tursa, mo'jizlarni ko'rsatsak, ular iymon etamdi. Ey Muhammad, sendan ilgari farishtalarni emas, faqat insonlarni payg'ambar qilib avatdiq. Agar buni bilmasanglar, ahli ilmdan, ya'ni Tavrat, İncillarni bildiganlardan so'ranglar. Payg'ambarlarni tamoq yemaydigan, jasad qilganimiz yo'q. Ya'ni ular barliq kishilarga o'xshash yeydi, ichidi. Hamda ular dunyoda o'lmay mangu qoladigan bo'lgani yo'q. Ya'ni ularmi barliq kishilarga o'xshash vafot bo'ladi. Ondan ularga yordam berish, ularni inkor qilganlarni halok qilishdan iborat va'damizni rost qilib berdik. Ularni va biz xalqlarni qutqizdik. Kufrida va gumrohlikda haddan oshquchilarni halok qildik. Sizlarning shon sharpinglarni o'z ichiga olgan kitobni, ya'ni Qur'onni sizlarga haqiqatan nozil qilib berdik. Buni tushunmamsizlar. Biz aholisi kuffar bo'lgan nurg'un shaharlarni halok qildik. Ulardan keyin o'rniga boshqa qavmni paydo qildik. Ular bizning azobimizning kelganligini his qilgan chog'da ushtumtut qochdi. Farishtalar ularga masxara qilib aytdi: "Qochmanglar, boyasha turmushinglarga, turalg'u joylaringlarga qaytinglar. Sizlardan muhim ishlarda maslahat so'ralishi mumkin." Ular: "Voy isid, haqiqatan biz zolim bo'libdik" deyishidi. Ularni urilgan ziroatdek halok qilib, jonlarini olganimizga qadar ular yuqorqi faryodni takrorlab turdi. Biz osmonni, zaminni va ularning orasidagi narsalarni o'ynab yaratganimiz yo'q. Ya'ni ularni bekor yaratmasdan qudratimizning alomatlari sifatida yaratdik. Agar biz ich pushig'i qilmoqchi bo'lsak, qishimizdagi narsalar bilan qilatdik. Agar shuni irod qilgan bo'lsak, lekin bu ulug' zotimizga muhol bo'lganlikdan unda qilishni irod qilmadik. Biz haq orqali botilga hujum qilamiz. Haq botilni yo'qotadi. Botil nagahon yo'qoladi. Ey kuffarlar jamoasi, Allohning balasi bor, xudini bor deb sifatlagan so'zinglardan sizlarga voy. Osmonlardagi va zamindagilarning hammasi Allohning ilkididir. Allohning dargohidagilar, ya'ni farishtalar Allohning ibodatidan takabburlik qilib bosh tortmaydi va yermi qolmaydi. Ular kecha-kunduz tasbih aytadi, bo'shashmaydi. Ular, ya'ni mushriklar, zamindagi narsalarni iloh qilib oldi. Ular, ya'ni bu narsalar o'liklarni tiriltira olamdi. Agar osmon zaminda Allohdan boshqa ilohlar bo'lsa edi, koinotning tartibi albatta buziladi. Arshning Parvardigori Alloh ularni sifatlagan narsalardan pokdir. Allohning qilganlaridan savol so'roq qilinmaydi. Ulardan savol so'roq qilindi. Ular Allohni qo'yib boshqa ma'budlarni iloh qilib oldimi? Aytqinki, buningga dalillaringlarni ko'rsinglar.
Mana bu men bilan birga bo'lganlarning kitobi, ya'ni Qur'ondir va mendan ilgirkilarning Tavrat, Injil qatorliq kitobidir. Ularning to'lisi haqni uqmaydi. Ular tavhiddan yuz o'rguvchilardir. Ey Muhammad, sendan ilgari avatilgan payg'ambarlarning hammasiga mendan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Mangli ibodat qilinglar deb vahiy qildik. Ular, ya'ni mushriklar, Allohning farishlaridan bolasi bor deyishdi. Undaq emas. Alloh buningdan pokdir. Farishlar Allohning hurmatli bandalaridir. Ular Allohga oldi bilan so'z qilishga petinolmaydi. Ular Allohning amri bo'yicha ish qiladi. Alloh ularning qilganlarini va qilmoqchi bo'lganlarini bilib turadi. Ular Alloh rozi bo'lganlarga shafaat qiladi. Allohning haybasidan titrab turadi. Ulardan kimki men Allohdan boshqa ilohman deydigan, uni do'zax bilan jazolaymiz. Zolimlarni shundoq jazolaymiz. Kafirlar bilamdiki, osmonlar bilan zamin bir-biriga tutash edi. Ularni ayirvatdik. Hamma jonliq mavjudotni suvdan yaratdik. Ular Allohning qudratiga ishonmamdi. Yer tavrab, ularning xotirjamsiz bo'lmasligi uchun biz zaminda tog'larni yaratdik. Ularni safarga ko'zlagan maqsadlariga yetib olsin deb tog'larda keng yo'llarni yaratdik. Osmonni biz bexatar o'ksa qildik. Halbuki ular, ya'ni mushriklar, osmondagi kun, oy, yulduzlarga o'xshash Allohning borligini va uning qudratini ko'rsatadigan alomatlardan g'aflatdir. Alloh kechini va kunduzni, kunni ham oyni yaratdi. Ularning har biri o'ziga xos falakda sayr qiladi. Ey Muhammad, sendan ilgari insonlardan hech kishini mangu yashatganimiz yo'q. Sen o'lsang, ular mangu yashamdi. Bundoq bo'lish hargizmi ularga muyassar bo'lmaydi. Ularning hammasi o'ladi. Har bir jon o'limning ta'mini tetag'uchidir. Sizlarni biz yomonlikqa mubtalo qilish, yaxshilik berish orqali sinaymiz. Sizlar bizning dargohimizga qaytisizlar. Amalinglarga yarasha jazolaymiz. Kafirlar seni ko'rgan chaqda sizlarning ma'budlaringlarni ayiblaydigan odam mushumu deyishib seni masxar qilishidi. Halbuki ular marhamatlik Alloh tarafidan nasil bo'lgan Qur'onni inkor qilishidi. İnson oldiranqi yaratilgan. Sizlarga alomatlarimni, ya'ni menga osiylik qilganlarni jazolay oladiganligimni ko'rsataman. Uning vaqti sohitidan burun meni oldirtib ketmanglar. Ular so'zinglarda rostchil bo'lsanglar, bu va'da, ya'ni bizga va'da qilingan azobning yuz bergan vaqti qachon deyishidi. Agar kafirlar u chaqda yuzlaridan, dumbilaridan azobni dafi qilolmaydiganliklarini va hech qanday yordamga erisholmaydiganliklarini bilsa edi, azobning bo'ldir yuz berishini talab qilmaydi. Lekin qiyomat ularga tuyuqsiz keldi-da, ularni hayratda qoldirdi. Ular qiyomatga qarshilik ko'rsatmaydi. Ularga tavba qilib bilish va o'zri bayon qilish uchun muhlatma berilmaydi. Sendan ilgari haqiqatan nurg'un payg'ambarlar masxar qilindi. Ularni masxar qiluvchilarga masxar qilganligining jazosi bo'lgan azob nazil bo'ldi. Ey Muhammad, masxar qiluvchilarga sizlarni kechida va kunduzda marhamatlik Allohning azobidan kim saqlaydi degin. Balki ular Parvardigorning kalomidan yuz o'rguvchilardir. Ularning bizdan boshqa o'zlarini qo'g'daydigan ma'budlari bormi? Ularning cho'qinayotgan ma'budlari o'zlarini qo'g'dashga qodir bo'lolmaydi. Bizning yordamimizga erisholmaydi. Ularni, ya'ni mushriklarni va ularning ajdodlarini dunyoning mol-mulkidan bahramon qildik. Hatto shu ne'mat ichida ularning umri uzun bo'ldi. Ularning zaminning atrofini musulmonlarga egallatish bilan qadam-qadam taraytib berayotganligimizni ular bilmamdi. Ahvol mushunaq ekan, ular g'olib hisoblanamdi, mag'lub hisoblanamdi. Ey Muhammad, men sizlarni faqat vahiy orqali ogohlantirman degin.
gazlar ogohlantirilgan chog'da da'vatni anglamaydi. Ey mushriklar, sizlar sarkashlikinglarning qattiqligidan xuddi gazga o'xshash da'vatni anglamaysizlar, vaz nasihatni qabul qilmaysizlar. Agar ularga Parvardigoringdan ozgina azob yetsa, ular cho'qim voy issid Allohning payg'ambarlarini inkor qilib, haqiqatan o'zimizga zulm qilibdik deydi. Qiyomat kuni biz amallar tortiladigan adolat tarosini o'rnatamiz. Hech odamga qilcha o'val qilinmaydi. Ya'ni yaxshi odamning yaxshiligi kamaytirib etilmaydi. Yomon odamning yomonligi oshirib etilmaydi. Agar uning qichachaqliq amali bo'lsa-mu, uni hozir qilamiz. Bandalarning amallaridan hisob berishga biz yetarlikmiz. Biz haqiqatan Musa bilan Harunga Furqonni, ya'ni haq bilan botilni, halol bilan haromni, hidoyat bilan gumrohlikni ayirg'uvchi Tavrotni, nurni, taqvodorlarga foydalanadigan vaz nasihatni berdik. Taqvodorlar Parvardigorini ko'rmay turib, uningdan qo'rqidi hamda ular qiyomatning dahshatidan titruvchilardir. Bu biz sizlarning tilinglarda nozil qilgan muborak Qur'ondir. Ey arab jamoasi, u shuncha ro'shan tursa-mu, sizlar uni inkor qilamsizlar. Musa, Harunlardan burun biz Ibrohimga haqiqatan dunyo va oxiratda yaxshilik yo'llarini ko'rsatib bergan hidoyat ato qilgan edik. Biz uning payg'ambarligining ahli ekanligini bilatdik. O'z vaqtida Ibrohim kuffarlar cho'qinayotgan butlarni mansitmay, otasiga va qavmiga sizlar cho'qinayotgan bu butlar nima? Ya'ni nima uchun bu butlarga cho'qinsizlar? dedi. Ular ota-bobolarimizning ularga ibodat qilib kelayotganligini bilamiz. Ya'ni ularga ota-bobolarimizga taqlid qilib cho'qinamiz dedi. Ibrohim, sizlarmi ota-bobolaringlarmi foyda ziyon yetkazolmaydigan, anglamaydigan jonsiz butlarga cho'qinganliginglar uchun haqiqatan ro'shan gumrohlikdasizlar dedi. Ular, sen rostlayotgamsan yoki chaqchaq qilyotgamsan dedi. Ibrohim aytdi, undaq emas. Sizlarning ibodat qilishinglarga loyiq Parvardigoringlar osmonlarning va zaminning Parvardigoridir. Ularni u yaratgan. Men uningga qat'iy dalillar bilan guvohlik qilguvchilardanman. Allah bilan qasamki, sizlar qaytib ketgandan keyin cho'qim butlaringlarni chiqib etishning amalini qilaman. İbrahim butlarni chiqib parcha-parcha qilib etdi. Ularning qaytib kelib butlarni kimning chaqqanligini so'rashi uchun faqat cho'ng butni chaqmay qoldirdi. Ular bayramidan qaytib kelib butlarning chiqib etilganligini ko'rib, butlarimizni munda qilgan kim? U haqiqatan zolim ekan dedi. Ularning ba'zisi İbrahim otliq bir yigitning ularni ayblaganligini anglagan edi. Ya'ni shu qilgan bo'lishi mumkin dedi. Ular, ya'ni Namrud va uning qavmining cho'nglari İbrahimni kishilarning oldiga elib kelinglar. İbrahimning butlarni ayblaganligiga ular guvohlik bersin dedi. Ular, ey İbrahim, butlarimizni mushunda qilgan senmi dedi. İbrahim, yo'q, balki ularning muni cho'ngi shunda qildi. Agar ular so'zlayolsa, kimning chaqqanligini ularning o'zlaridan so'rab beqinglar dedi. Ular bir-birini ayblab, sizlar butlarga cho'qinishda haqiqatan zolimsizlar dedi. Onda ular xijolatchilikdan boshlarini tuvan silib, butlarning gap qilolmaydiganligini sen obdan bilasan-ku dedi. İbrahim aytdi, sizlar Allohni qo'yib, sizlarga hech foyda yetkazolmaydigan va ziyon yetkazolmaydigan narsalarga cho'qinamsizlar. Sizlarga va Allohni qo'yib, sizlar cho'qinayotgan butlarga tufi, sizlar tushunmamsizlar. Ular aytdi, İbrahimni ko'ydiringlar, ilohlaringlarga yordam beringlar. Agar ularga haqiqiy yordam bermoqchi bo'lsanglar, biz o'tqa o't İbrahimga salqin va omonlik baxsh etadigan bo'lib bergin dedik. Ular İbrahimga ziyonkashlik qilmoqchi bo'ldi. Biz ularni eng ziyon tortquchi qildik. Biz İbrahim bilan Lutni qutqizdik. Ularni biz ahli jahon uchun barakatli qilgan zaminga ko'chirdik. Biz uningga, ya'ni İbrahimga Issoqni berdik. U Parvardigordan so'rmasimi? Yaqubni o'shiq berdik.
ya'ni Yaqub alayhissalomni navri qilib yoki Ibrohim alayhissalomning talabidan ziyoda qilib berdik. Ularning hammasini yaxshi odamlar qildik. Ularni bizning amrimiz bo'yicha kishilarni bizning dinimizga yetaklaydigan peshvolar, ya'ni payg'ambarlar qildik. Ularga biz yaxshi ishlarni qilishni, namoz o'qishni, zakot berishni vahiy qildik. Ular bizga xolis ibodat qiladi. Lutqa payg'ambarlikni va ilmni ato qildik. Lut Ibrohim alayhissalomga iymon etgan, ergashgan va uning bilan hijrat qilgan edi. Uni aholisi bachivozlik, qaroqchilik qatorliq yomon qiliqlarni qiladigan shahardan qutqizdik. Haqiqatan ular yomon pasiq qavm edi. Biz uni rahmatimiz doirasiga kirgizdik. U haqiqatan yaxshilardan edi. Nuhning qissasini bayon qilgan. O'z vaqtida u mazkur payg'ambarlardan burun qavmiga Parvardigorim yer yuzida kuffarlardan birini qo'ymagan deb badduo qilgan edi. Biz uning duosini ijobat qildik. Uni va uning oilasidagilarni va uning bilan birga bo'lgan mo'minlarni buyuk balodan, ya'ni to'fon balosida g'arq bo'lishdan qutqizdik. Ya'ni Nuhni qavmining shahridan qutqizib, ularni halok qildik. Bizning oyatlarimizni inkor qilgan qavmiga qarshi uningga yordam berdik. Ular haqiqatan yomon qavm edi. Ularning birini qo'ymay hammasini g'arq qildik. Davud bilan Sulaymonning qissasini bayon qilgan. O'z vaqtida bir qavmining qo'yi kechisi ziroatni yeb buzib o'tganda, u ikkisi ziroat to'g'risida hukm chiqargan edi. Izohat: bir odamning qo'ylari kechisi yana bir odamning ziroatini butunlay yeb ketgan edi. Ular davolashib Davud alayhissalomning oldiga kelganda, Davud alayhissalom buzilgan ziroatning badaliga qo'yni ziroatning egasiga berishni buyurdi. Sulaymon alayhissalom masalasiga boshqacharoq qarab, qo'y egasi ziroatni qayta terib, burunqidek o'stirib berganga qadar qo'yning ziroat egasiga qoldirilishini, angacha ziroat egasining qo'yning yungi, terisi va to'lidan foydalanib turishni aytadi. Janglarda sizlarni yordar bo'lishdan saqlash maqsadida Davudga sizlar uchun savut yasashni o'rgatdik. Sizlar buningga shukr qilamsizlar. Ya'ni shukr qilinglar va ne'matning qadrini bilinglar. Sulaymonga qattiq chiqadigan shamolni musaxxar qilib berdik. Shamol Sulaymonning amri bo'yicha biz barakatli qilgan zaminga, ya'ni Shamga boratdi. Biz hammani bilguchimiz. Sulaymonga yana bir qism shaytonlarni musaxxar qilib berdik. Ular dengizlarga cho'kib, uningga uncha marjon guharlarni suzib chiqatdi. Ular yana shaharlarni, egiz saroylarni silishdek boshqa ishlarni qilatdi. Biz ularni Sulaymonning itoatidan chiqishdan saqlaydik. Ayyubning qissasini bayon qilgan. O'z vaqtida u Parvardigorga haqiqatan meni bala, ya'ni qattiq kasal o'rib oldi. Sen eng marhamatliksan deb duo qildi. Uning duosini ijobat qildik. Uning beshiga kelgan balani ko'tarib o'tdik. Uningga rahim qilganligimiz, ibodat qiluvchilarga ibrat qilganligimiz uchun uningga oilasini va uning o'xshash bir barobarni ziyoda ato qildik. Ya'ni uning o'lgan bolalarining va yo'qolgan mollarining o'rniga bir hassa ko'p bola, bir hassa ko'p mol berdik. İsmoil, İdris va Zulkiflarning qissasini bayon qilgan. Ularning hammasi sabrlik edi. Ya'ni Allohga ibodat qilishda chidamliq edi va gunohlar oldida o'zlarini tutib oladi. Ularni rahmatimiz doirasiga kirgizdik. Ular haqiqatan yaxshilardan edi. Yunusning qissasini bayon qilgan. O'z vaqtida u qavmining iymon etmaganligidan xafa bo'lib, shahridan chiqib ketgan edi. U bizni beliqning qarnida o'zini qismaydi deb o'yladi. U qorong'ulikda, ya'ni beliqning qarnida Parvardigorim, sendan bo'lak hech ma'bud barhaq yo'qdir. Sen jimi kamchiliklardan pokdirsan. Men haqiqatan o'z nafsimga zulm qiluvchilardan bo'ldim deb nido qildi. Uning duosini ijobat qildik. Uni beliq yutgan chog'dagi g'amdan xalos qildik. Shuningdek,
mo'minlarni eg'irchiliklardan xalos topqizamiz. Zakariyaning qissasini bayon qilgan. O'z vaqtida u: "Ey Parvardigorim, meni bolasiz, varisiz yolg'iz qo'ymasang, sen eng yaxshi varisdirsan. Ya'ni hamma odam o'ladi, sen boqiy qolasan" deb nido qildi. Biz uning duosini ijobat qildik. Uningga Yahyoni ato qildik. Uningga xotinni o'zgartib berdik, ya'ni tug'ilgan qilib berdik. Yuqorqi payg'ambarlarning duosini ijobat qilishimiz shuning uchun ediki, ular yaxshi ishlarni qilishga oldiraydi. Rahmatimizni umid qilib, azobimizdan qo'rqib bizga duo qiladi. Bizga kamtarlik bilan ibodat qiladi. Nomusni saqlagan ayolning, ya'ni Maryamning qissasini bayon qilgan. Uningga, ya'ni kiyimining ichiga bizning tarafimizdan bo'lgan ruhni puldidik. Pullangan ruh uning ichiga kirib, u Isoga homildor bo'ldi. Uni va o'g'lini, ya'ni Iso bilan Maryamni ahli jahon uchun bizning qudratimizni ko'rsatadigan dalil qildik. Ey insonlar, sizlarning dininglar haqiqatan bir dindir. Men sizlarning Parvardigoringlardirman. Menga ibodat qilinglar. Ular dinda ixtilof qilishib, firqa-firqalarga bo'linib ketdi. Hammasi bizning dargohimizga qaytquchilardir. Kimki mo'min bo'lib yaxshi amallarni qiladi ekan, uning amalining savobi zoyi ketmaydi. Uning amalini, ya'ni nom amalini cho'qim xotirlab qo'yamiz. Biz halok qilgan shahar aholisining dunyo qaytishi mumkin emas. Yajuj Majuj to'smasi ichitilganda ular zaminning har bir to'piliklaridan oldirab chiqib keladi. Rost va'da, ya'ni qiyomatning vaqti yaqinlashdi. U kunda kofirlarning ko'zlari chakchiyib qoladi. Ular: "Voy issid, buningdan biz g'aflatda qilibdik. Balki biz o'zimizga zulm qilibdik" deyishidi. Ey mushriklar, haqiqatan sizlar Allohni qo'yib ibodat qilgan narsanglar bilan do'zaxga yiqilg'i bo'lasizlar. Sizlar do'zaxga kirsizlar. Agar sizlar ibodat qilayotgan butlar, ilohlar bo'ladigan bo'lsa, do'zaxga kirmagan bo'ladi. Ibodat qilguvchi va ibodat qilinuvchilarning hammasi do'zaxda mangu qoladi. Ular do'zaxda hamisha faryod chekadi. Azobning qattiqligidan ular do'zaxda hech narsani anglamaydi. Biz tarafdan berilgan baxt saodatga tegishlik bo'lganlar, ya'ni taat ibodatga tavfiq berilib, to'g'ri yo'lga ibodat qilgan saodatmand bandalar do'zaxdan yiroq qilindi. Ular do'zaxning shapsini anglamaydi. Ko'ngil tortgan nozu ne'matlar ishida mangu qoladi. Cho'ng qo'rqinish, ya'ni qiyomatning dahshati ularni qayg'uga solmaydi. Farishtalar Alloh sizlarga va'da qilgan kun mushu deb ularni jannatning darvozalari oldida qarshi oladi. U kunda osmonni putukchi narsa yozilgan qog'ozni yugandek yugaymiz. Mahluqotlarni dastlabda qandoq yaratgan bo'lsak, shu holda asliga qaytaramiz. Bu biz ustimizga olgan va'dadir. Uni cho'qim ishga oshiramiz. Biz Lavhul Mahfuzda azalda yozgandan keyin Davudga nozil qilingan Zaburda zaminga, ya'ni jannat zaminiga haqiqatan mening yaxshi bandalarim varis qildi deb yozdik. Bu Qur'onda Allohga ibodat qilguvchi qavm uchun xabarlar va nasihatlardan albatta yetarli bor. Ey Muhammad, seni biz butun ahli jon uchun faqat rahmat qilib lavatdik. Ey Muhammad, mushriklarga menga vahiy qilindiki, sizlarning ilohinglar bir ilohdir. Sizlar bo'ysunamsizlar degan. Agar ular islomdan yuz o'rsa, aytqinki, men sizlarga haqiqatni hech kishini ayirmasdan o'xshash uqtirdim. Sizlarga va'da qilingan azob yaqinmi, yiroqmi uqmayman. Alloh haqiqatan oshkora so'znimi, sizlarning yushirganlaringlarni bilib turadi. Bilmasmanki, u, ya'ni sizlarga berilgan jazoning kechikishi sizlar uchun sinoq va vaqtliq foydalanish bo'lishi mumkin. Payg'ambar aytdi: "Parvardigorim, mening bilan Makka kuffarlarining orasida odillik bilan hukm chiqargan. Bizning Parvardigorimiz marhamatlik Allohdir. Sizlarning bo'xton so'zlaringlarga qarshi Allohdan yordam tilayman." Sura Haj, Madina nasl bo'lgan 78 oyat.
Nahayeti şefqatlik ve mehribon Allah'ın ismi bilen başlayman. Ey insanlar, Parvardigoringlardan, ya'ni azobidan qo'rqinglar. Qiyomatning zilzilasi haqiqatan cho'ng ishdir. U kunda har bir sut emitayotgan ayol qattiq qo'rqinishdan tang'irqab qalish bilan emitayotgan huquqini unutadi. Har bir homildor ayolning bo'yidan ajrab ketadi. İnsanlarni mas ko'rsan, halbuki ular haqiqatan mas emas. Demak, qiyomatning dahshati ularni as hushidan ketkizayotgan. Lekin Allah'ning azobi qattiqdir. Ba'zi kishilar Allah'ning qudrati va sifatlari ustida hech qanday dalilsiz munozirlashadi. Har bir sarkash shaytonga, ya'ni haqdan to'squvchi kuffarlarning katiboshlariga agishadi. Allah hukm qiladi-ki, kimki shaytonga agishadigan, shayton uni ozdiradi va jahannamning azobiga so'raydi. Ey insonlar, agar sizlar qayta tirilishdan shaklansanglar, gunohlaringlarning tugishi uchun asldagi yaratilishinglarga qaranglar. Biz sizlarga Allohning qudratini bayon qilish uchun otanglar Odam alayhissalomni tuproqdan, uning avlodini oldi bilan obi manidan, ondan lahti qondan, ondan shaklga kirgizilgan va kirgizilmagan parcha go'shtdan yaratdik. Biz xohlagan odamni bachadonda muayyan muddatgacha qoldiramiz. Onda sizlarni onanglarning qornidan buvoqliq holtinglarda chiqaramiz. Onda sizlarni asta-asta kuch-quvvatga to'ldiramiz. Sizlar kamolat yeshi, qiron vaqtinglarga yetisizlar. Ba'zilaringlar yoshliqinglarda vafot bo'lib ketisizlar. Ba'zilaringlar ilgari bilgandan keyin hech narsani bilmas holtinglarga qaytarilishinglar uchun nihoyat qiyirib ketguncha hayot qoldirasizlar. Alloh taolaning o'lganlarni qayta tiriltirishga qodir ekanligini ko'rsatadigan yana bir dalil shuki, sen zaminni qog'oz ko'rsan, uningga biz yomg'ir yog'dirsak, u jonlanadi va ko'pishadi. Turli chiroyli o'simliklarni undirib berdi. Bu, ya'ni Alloh taolaning insonni va o'simliklarni yuqorqidek yaratishi, Allohning haqiqatligini, o'liklarni tiriltira oladiganligini va har narsaga qodir ekanligini sizlarga bildirish uchundir. Shundaqla qiyomatning shaksiz bo'lganligini, qabrlardagi o'liklarni, o'lik zaminni, o'simliklarni undirish bilan tirildirgandek Allohning tirildiradiganligini bildirish uchundir. Ba'zilar to'g'ri tunishga elib boradigan hech qanday haqiqiy, ilmsiz, hidoyatsiz, nurli kitobsiz holda Alloh to'g'risida munozirlashadi. Uning munozirlashishi noqul nafsi xohishi va tarsonliqidandir. U kishilarni Allohning yo'lidan ozdirish uchun mag'rurona yuradi. U dunyoda xorliqqa duchor bo'ladi. Oxiratda uningga kuydirgichi o'tning azobini tetdimiz. Uningga xorliq bilan azob sening qilmishlaring, ya'ni kufring va gumrohliging tufaylidandir. Allah bandalariga hargiz zulm qilg'uchi emasdir deyildi. Ba'zilar Allohga shak shubha bilan, ya'ni turaqsiz holda ibodat qiladi. Agar uningga yaxshilik yetsa, dinida turadi. Mundaq odam munofiq bo'lib, Allohga dili bilan emas, faqat tili bilan ibodat qiladi. Agar uningga baxtsizlik yetsa, diniga yenib oladi. U dunyo va oxiratda ziyon tortadi. Bu ro'shan ziyondir. U Allohni qo'yib foyda ziyon yetkazolmaydigan butga cho'qinadi. Bu cho'nqur gumrohlikdir. U mushriklarning qarshi bo'yicha but qiyomat kuni shafaat qiladi degandimi, albatta ziyni foydasidan yaqin bo'lgan narsaga cho'qindi. U but rostla yomon madadkordir, rostla yomon hamrohdir. Shubhisizki, Alloh iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarni ostidan o'stanglar iqtiradigan jannatlarga kirgizadi. Alloh haqiqatan xohlaganini qiladi. Ya'ni xohlagan odamga savob beradi, xohlagan odamga azob qiladi. Kimki Alloh payg'ambarga dunyo va oxiratda hargiz yordam bermaydi deb gumon qiladigan, u to'risqa arg'amchi silib bo'g'ilib o'lsin. Qarasunki, uning bu tadbiri g'azbini bosalamdi.
ya'ni Alloh payg'ambari Muhammad alayhissalomga yordam bermaydi deb o'ylaydi ekan, u eslab bilib olsin. Agar bu uning xafaligini bosalaydigan bo'lsa, chunki Alloh payg'ambariga cho'qim yordam beradi. Shuning o'xshash, ya'ni ilgirki kitoblarni nozil qilganimizga o'xshash Qur'onni Muhammad alayhissalomga ro'shan oyatlar qilib nozil qildik. Alloh xohlagan odamni hidoyat qiladi. Ya'ni Allohdan boshqa hech hidoyat qilguvchi yo'q. Alloh xohlagan odamni to'g'ri yo'lga boshlaydi. Mo'minlar, yahudilar, yulduzlarga cho'qinuvchilar, nasarlar, majusiylar, ya'ni otashparastlar va mushriklar uchun qiyomat kuni Alloh haqiqatan hukm chiqaradi. Ya'ni Alloh taolo mo'minlar bilan mazkur 5 firqa orasida to'g'ri hukm chiqarib, mo'minlarni jannatga, kuffarlarni do'zaxga kirgizadi. Alloh haqiqatan hamma narsani ko'rib turg'uchidir. Bilamsanki, osmondagilar, ya'ni farishtalar, zamindagilar, ya'ni insonlar, jinlar va zaminda yashaydigan barliq maxluqotlar, kun, oy, yulduzlar, tog'lar, daraxtlar, hayvonotlar Allohga bo'ysunib, Allohning tasarruf qilishi bo'yicha harakat qiladi va nurg'un kishilar Allohga sajda qiladi. Nurg'un kishilar kufr sababli azobga duchor bo'ldi. Allohning xorlishiga uchragan odamga hurmatligüchi chiqmaydi. Alloh haqiqatan xohlaganini qiladi. Ya'ni azob qilish, rahim qilish, aziz qilish, xor qilish, boy qilish, kambag'al qilish Allohning xohishidagi ish bo'lib, Allohga hech kishi ta'arruz qilolmaydi. Mo'minlar va kuffarlardan iborat bu ikki firqa Parvardigori to'g'risida munozirlashdi. Ya'ni mo'minlar bilan kuffarlar Allohning dini ustida bas munozir qilishib, mo'minlar Allohning diniga yordam bermoqchi bo'ldi. Kuffarlar Allohning nurini o'chirmoqchi bo'ldi. Kofirlarga o'tdan kiyimlar bichildi. Ular boshlari ustidan yuqori haroratli qaynoq suv quyildi. Uning bilan ularning ishbag'ri, terilari eritildi. Ular temir to'qmoqlar bilan urildi. Har qachon ular yeniyotgan g'am qayg'uning qattiqligidan do'zaxdan chiqmoqchi bo'lsa, ular do'zaxga qaytarildi. Ularga kuydiruvchi do'zax azobini tetdinglar deyildi. Alloh haqiqatan mo'minlarni va yaxshi amallarni qilganlarni ostidan o'stanglar yiqib turadigan jannatlarga kirgizadi. Ular jannatlarda oltin bilaguzuklarni va marvoyitlarni zinnat buyumlari qiladi. Ularning kiyimi yipakdan bo'ladi. Ular yaxshi so'zga, ya'ni kalima tavhidga hidoyat qilindi. Allohning yo'liga hidoyat qilindi. Kofirlarga, kishilarni Allohning yo'lidan to'sqishlarga, u o'ltirishlik bo'lsin yoki sirtdan kelgan bo'lsin, biz kishilarga ibodatgoh qilgan Masjidi Haromdan to'squvchilarga, ya'ni haj farzini ado qilish uchun Masjidi Haromga kelgan mo'minlarni to'squvchilarga qattiq azobni tetdimiz. Kimki Masjidi Haromda zulm bilan gunoh qilmoqchi bo'ladi ekan, uningga qattiq azobni tetdimiz. O'z vaqtida Ibrohimga Baytullohning o'rnini tayinlab berdik. Uningga aytdikki, menga hech narsani sherik keltirmagin. Tavob qilg'uvchilarga, qiyom qilg'uvchilarga, ruku qilg'uvchilarga, sajda qilg'uvchilarga mening uyimni pok qilgin. Kishilarning orasida ularni hajga chaqirib nido qilgin. Ular piyoda va urug' to'ygilarga minib keladi. Urug' to'ygilar yiroq yo'llarni besib keladi. Kishilar o'zlariga tegishli bo'lgan dinni va dunyoviy manfaatlarni ko'rsin. Belgilangan kunlarda, ya'ni qurbonlik kunlarida Alloh ularga rizq qilib bergan chorva mollarni, ya'ni to'yga, qo'y, o'shkilarni Allohning ne'matlariga shukr qilish yuzidan Allohning ismini aytib qurbonlik qilsin. Sizlar qurbonliqlarning go'shidan yanglar, muhtojga, faqirga beringlar. Ondan ular kirlarini tozalasin, ya'ni ihromdan chiqqandan keyin sochlarini, tirnoqlarini olsin. O'z ustiga olgan ibodatlarini ado qilsin. Qadimiy bayt, ya'ni Baytullohni tavob qilsin. Haj ibodati ana shudir.
Kimki Allah'ның dininin ahkamlarını ulug'lasa, ya'ni hash jarayonida Allah'ның buyurganlarini bajo keltirib, man'i qilgan ishlaridan cheklansa, bu Parvardigorining dargohida uning dunyo va oxiratligi uchun yaxshidir. Sizlarga jahor paylardan Qur'onda haromligi bayon qilinganlaridan boshqalari halol qilindi. Sizlar butlardan iborat nejisdan saqlaninglar. Yalg'on guvohlik berishdan saqlaninglar. Allohga xolis ibodat qilinglar. Uningga sherik keltirmanglar. Kimki Allohga sherik keltiradigan, u go'yo osmondan tashlanib, qushlar uni elib qochgandek yoki bo'ron uni elib berib, yiroq joyga tashlatgandek bo'lib qoladi. Ish mana shundoq. Kimki diniy ishlarni, jumladan hajning amallarini, qurbonliqlarni ulug'laydigan, bu dillarning taqvodorligidir. Muayyan muddatgacha, ya'ni bo'g'izlaydigan vaqtgacha qurbonliq mollaridan seg'ib, nasllantirib, minib foydalanasizlar. Anda uni bo'g'izlashga tegishlik joy Baytullohning yenidir, ya'ni haramdir. Har ummat Alloh ularga rizq qilib bergan chorvalarni shukr qilish yuzidan qurbonlik qilganlarida Allohning ismini aytsin deb ularga qurbonlikni belgiladik. Sizlarning ilohinglar bir ilohdir. Uningga bo'ysuninglar. Itoatmanlarga xush xabar bergin. Ular shunday kishilarki, Alloh yod etilsa, ularning dillari qo'rqib titraydi. O'zlariga yetgan arsiyatlarga sabr qiladi. Namoz o'taydi. Ularga biz rizq qilib bergan narsalardan yaxshilik yo'llariga berdi. Kabe'ga ilib berildigan to'ygini Allohning dinining alomatlaridan, ya'ni hajning ahkomlaridan qildik. Ularda sizlarga nurg'un foyda bor. Ularni qator qilib turg'izib, ya'ni ularning oldi sol putini bog'lab, 3 put bilan turg'izib bo'g'izliqinglarda Allohning ismini tilga ilinglar, ya'ni bismillah danglar. Ular bo'g'izlanib jini chiqqanda ularni yanglar, qanoatchan muhtojlarga, soillarga beringlar. Sizlarni shukr qilsin deb u to'ygilarni sizlarga bo'ysundirib berdik. Allohga ularning go'shtlari va qonlari yetib bormaydi. Allohga yetidigini faqat sizlarning taqvodorliginglardir. Allohning sizlarni o'zining ahkomlariga yetaklaganligini ulug'lashinglar uchun Alloh ularni sizlarga ashundoq bo'ysundirib berdi. Yaxshi ish qiluvchilarga oxiratda baxtga erishadiganligi bilan xush xabar bergin. Alloh mo'minlarni cho'qim qo'g'daydi. Alloh har qanday xiyonatchi, noshukr bandani do'st tutmaydi. Hujum qiluvchilarga, zulmga uchraganliklari uchun qarshilik ko'rsatishga ruxsat qilindi. Alloh ularga yordam berishga albatta qodir. Ular faqat Parvardigorimiz Alloh deganliklari uchunla o'z yurtlaridan nohaq haydab chiqarildi. Agar Alloh insonlarni bir-biriga qarshilik ko'rsatkizmagan bo'lsa, rohiblarning ibodatxonalari, cherkovlar, yahudlarning ibodatxonalari va Allohning nomi ko'p yodlanadigan masjidlar albatta vayron qilinadi. Kimki Allohning diniga yordam beradigan, albatta Alloh uningga yordam beradi. Alloh albatta kuchlidir, g'olibdir. Allohning yordamiga erishishga haqli bo'lganlar shunday kishilardirki, agar ularni yer yuzida ustunlikka ega qilsak, namozni ado qiladi, zakot beradi, yaxshi ishlarga buyuruydi, yomon ishlardan to'sidi. Ishlarning oqibati Allohga mansubdir. Ya'ni hamma ishlar oxiratda Allohga qaytadi. Agar Makka mushriklari seni inkor qilsa, sen tunji inkor qilmoqchi payg'ambar emassan. Sendan burunqi payg'ambarlar inkor qilinib sabr qilishgan. Ulardan burun Nuhning qavmi, Ad xalqi, Samud xalqi, Ibrohimning qavmi, Lutning qavmi, Madyan aholisi payg'ambarlarni inkor qilgan. Musamu inkor qilingan. Kafirlarga muhlat berdim. Ondan ularni jazoladim. Mening ularga bergan jazoyim qanday ekan? Nurg'un shahar aholilari zolim bo'lganliklari uchun shaharning uylarining o'gizlari o'rilib, ustiga tomlari yiqilgan. Nurg'un tashlandiq quduqlar va egiz imoratlar aholisiz qolgan.
ular zimminda sayr qilmadimi? Shuning bilan ular ya'ni sayr qilib tushundigan tillarga yoki anglaydigan quloqlarga ega bo'lmadimi? Haqiqatan ko'zlarda ko'r bo'lmaydi, lekin ko'kraklardagi qalblar ko'r bo'ladi. Ya'ni haqiqiy ko'rlik ko'zning ko'rligi emas, dilning ko'rligidir. Ko'r odam ibrat olmaydi va tushunmaydi. Ey Muhammad, ular ya'ni mushriklar masxara qilish yuzidan sendan azobning tez nasil bo'lishini talab qiladi. Azob cho'qim nasil bo'ladi, lekin uning nasil bo'lishining muayyan vaqti soati bo'ladi. Alloh va'dasiga hargiz xilof qilmaydi. Alloh bandirni jazolashga oldirab ketmaydi. Haqiqatan Parvardigoringning dargohidagi bir kun sizlar sanaydigan 1000 yilchilikdir. Nurg'un shahar aholilari zolim turuqliq, ularga men muhlat berdim. Ular bu muhlatga mag'rur bo'lib ketdi. Ondan ya'ni ularga uzoq muddat muhlat berganimdan keyin ularni jazoladim. Oxir qaytadigan joy mening dargohimdir. Ya'ni oxir hammasi menga keladi. Ey Muhammad, Allohning azobining tez nasil bo'lishini talab qiluvchilarga aytqinki, ey insonlar, sizlarga men haqiqatan oshkora ogohlantiruvchiman. Iymon etganlar va yaxshi amallarni qilganlar mag'firatga va esil rizqqa, ya'ni jannatga erishadi. Bizni ojiz bilib, oyatlarimizni yo'qqa chiqarish uchun tirishquchilar ana shular ahli do'zaxdir. Biz sendan ilgari avatgan qaysi bir rasul, qaysi bir payg'ambar bo'lmasin, u Alloh nasil qilgan oyatlarni o'qigan chaqda shayton hamon uning qiroatiga shubha soladi. Alloh shaytonning solgan shubhisini barbod qilgandan keyin o'zining oyatlarini mustahkam qiladi. Alloh hammani bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Alloh taolaning unda qilishi dillarida munofiqlik illati borlarni, dillari qazovatlashib ketganlarni, ya'ni Abu Jahl, Nazir, o'tpayga o'xshash Alloh zikriga dili ermas kuffarlarni shaytonning solgan shubhisi bilan sanash uchundir. Zolimlar, ya'ni yuqoridagi munofiqlar, mushriklar haqiqatan Allohga va uning payg'ambariga qattiq adovatlidir. Alloh taolaning unda qilishi ilm ahlilarining Qur'onning Parvardigoring tarafidan kelgan haqiqat ekanligini bilishlari, shuning bilan uningga iymon etishlari, dillarining Qur'onga bo'ysunishi uchundir. Alloh mo'minlarni haqiqatan to'g'ri yo'lga boshlag'uchidir. Kofirlar toki ularga qiyomat ushtumtut kelguncha yoki ularga qiyomat kunining azobi yetguncha Qur'ondan hamon shaklandi. Bu kunda podshohlik yolg'iz Allohga xosdir. Alloh bandalar orasida adil hukm chiqardi. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlar turli noz-ne'matlar bor jannatlarda bo'ladi. Kofirlar va bizning oyatlarimizni inkor qilganlar do'zaxda har qilg'uchi azobga duchor bo'ladi. Allohning yo'lida hijrat qilganlarga, ondan jihad qilib o'ldirilganlarga yoki kasal bilan o'lganlarga Alloh cho'qim yaxshi rizq, ya'ni jannatning mangulik ne'matlarini ato qiladi. Rizq berguvchilarning eng yaxshisi haqiqatan yolg'iz Allohdir. Alloh ularni albatta ular mamnun bo'ladigan joyga, ya'ni jannatga kirgizadi. Alloh haqiqatan ularni mamnun qiladigan narsalarni bildirguchidir, halimdir. Yana ularning dushmanlarini jazolashga oldirib ketmaydi. Ish mana shundoq. Kimki qanchalik zulmga uchrab, shunchalik intiqomini olgan bo'lsa, ondan yana zulmga uchrasa, Alloh uningga cho'qim yordam beradi. Alloh haqiqatan nihoyat afv qilg'uchidir, nihoyat mag'firat qilg'uchidir. Shu narsa Allohning qudratining alomatlaridandirki, Alloh kechani kunduzga, kunduzni kechaga kirgizadi. Shuning bilan kech kunduzning uzun qisqa bo'lishi fasllar bo'yicha navbatlashib turadi. Alloh bandalarning so'zlarini anglab turg'uchidir, ahvolini ko'rib turg'uchidir. Bu qudrat shuning uchundirki, Alloh haqdir.
mushriklarning Allohni qo'yib ibodat qiladigan narsalari, ya'ni butlari botildir. Alloh hamma narsadan ustundir, buyukdir. Allohning bulutdan yomg'ir yog'dirib beradiganligini, shuning bilan zaminni yeşil zarliqqa aylantiradiganligini ko'rmadingmi? Allah haqiqatan nihoyat mehribondir, hammadan xabardordir. Osmonlardagi va zamindagi shaylarning hammasi Allohningdir, ya'ni Allohning mulkidir, Allohning maxluqotidir, Allohning tasarrufi ostidadir. Allah haqiqatan hammadan behojatdir, hamdu sanoga loyiqdir. Allohning yer yuzidagi narsalarni o'zining amri bo'yicha dengizda yurayotgan kemalarni sizlarga bo'ysundirib berganligini ko'rmadingmi? Osmonning zaminga tushib ketmasligi uchun Alloh osmonni to'xtatib turdi. Faqat Allohning izni bilan osmonning qiyomat bo'lgan chaqda tushib ketishi buningdan mustasno. Alloh insonlarga haqiqatan nihoyat shafqatlidir, nihoyat mehribondir. Alloh sizlarga hayotlik berdi. Ondan sizlarning jininglarni oladi. Ondan sizlarni tiriltirdi. İnsan haqiqatan Allohning ne'matlariga noshukirlik qilguchidir. Har ummat uchun bir shariat bekitdik. Ular shu shariatga amal qiladi. Mushriklar shariat ishida sen bilan jidallashmasin. Kishilarni Parvardigoringning ibodatiga da'vat qilgin. Sen haqiqatan shaksiz to'g'ri yo'ldadirsan. Agar ular sen bilan jidallashsa, aytqinki, Alloh sizlarning qilmishinglarni obdan biladi. Alloh qiyomat kuni sizlar ixtilof qilishgan narsalar ustida hukm chiqaradi. Bilamsanki, Alloh osmon zamindagi shaylarni bilib turadi. Bu haqiqatan Lavhul Mahfuzda yozilgan. Bu, ya'ni bilish haqiqatan Allohga oson. Ular, ya'ni Quraysh kuffarlari Allohni qo'yib ibodat qilishning durustligiga, Alloh hech qanday dalil tushirmagan narsalarga va o'zlari bilmaydigan narsalarga, ya'ni butlarga cho'qindi. Zolimlarga hech qanday madadkor yo'q. Kofirlarga bizning ro'shan oyatlarimiz o'qib berilsa, ularning chehrlarida qo'shimsi surilganlikdan inkor qilganligini ko'rsan. Ularning bizning oyatlarimizni o'qib berguchilarga hujum qilg'ili tas qolganligini ko'rsan. Aytqinki, sizlarga men buningdanmi yomonroqini aytib beraymi? U do'zaxdir. Alloh uni kofirlarga va'da qildi. Ular qaytib boradigan joy nima degan yomon. Ey insonlar, ya'ni mushriklar jamoasi, bir misol keltirildi. Uningga quloq selinglar. Shubhisizki, sizlar Allohni qo'yib cho'qinayotgan butlarning hammasi yig'ilgan taqdirdimi bir chivin yaratolmaydi. Aqli bor odam qandoqmi mushundoq butlarni ma'bud qilib bilib, ularga cho'qindi. Chivin ularning badanidan bir narsani, ya'ni butga surkab qo'yilgan xushbiroq narsani ilib qolsa, uni chivindan tortib ololmaydi. Butmu va uningga cho'qing'uchimi ojizdir. Ular arzimas butlarni Allohga sherik qilib bilib, Allohni tegishli ravishda ulug'lashmadi. Shubhisizki, Alloh haqiqatan kuchlidir, g'olibdir. Alloh farishtalardanmi payg'ambarlarga vahiy yetkazish uchun, insonlardanmi shariatni bandalarga yetkazish uchun elchilarni tanlaydi. Alloh haqiqatan bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir, qilmishlarini ko'rib turg'uchidir. Alloh ularning oldidagi narsalarni, ya'ni ularning hozirgi ahvolini va hozirgi ishlarini va orqasidagi narsalarni, ya'ni kelgusidagi ahvolini va kelgusidagi ishlarini biladi. Bandlarning ishlarining hammasi Allohga qaytarildi. Alloh ularga ya mukofot, ya jazo berdi. Ey mo'minlar, baxtga erishinglar uchun ruku qilinglar, sajda qilinglar, ya'ni tazarru bilan namoz o'qinglar. Yalg'iz Parvardigoringlarga ibodat qilinglar. Yaxshi ishlarni, ya'ni xish aqrabolarga sila rahim qilish, yetim yesirlarning beshini silash, kechasi tahajjud namozi o'tash qatorliq ishlarni qilinglar. Allohning yo'lida pul-milinglar bilan, jininglar bilan,
taqatinglarning yetishicha jihad qilinglar. Allah diniga yordam berishga ummatlar orasidan sizlarni tanladi. Eng mukammal shariat va ulug' payg'ambarni sizlarga xos qildi. Sizlarga dinda hech qanday mushkullikni qilmadi. Sizlar taqat qila olmaydigan ishlarni qilishga taklif qilmadi. Bu otanglar İbrahimning dinidir. Bu to'g'ri din bo'lganligi uchun uni mahkam ushlanglar. Allah sizlarni ilgari, ya'ni Qur'ondan ilgari kitoblarda musulmon deb atadi. Qur'ondami shunday atadi. Allah payg'ambarni sizlarga guvoh bo'lishga va sizlarni kishilarga guvoh bo'lishga tanladi. Namoz o'qinglar, zakat beringlar, Allohga yepishinglar. Allah sizlarning eganglardir. Allah nima degan yaxshi ega, nima degan yaxshi madadkor. Kitob o'qish munbiri Avlodlar Turbeti hozirladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.